Bunaqasi bo'lmagan kanalning qadrli a'zolari, bugungi obzorimizda ko'rib turganlaringdek fast food sohasiga nima ketsa hammasini narxlari bilan полный obzor qilib tanishtirib o'tamiz. Videoda obloshkasida ko'rib turganlaringdek $650 bilan 5 ta naborli fast food biznesimiz, ya'ni frityurnica, toster, doner apparat, izgara, undan tashqari bonusiga tifalimiz. Xo'p, xuddi shu 5 ta narsamiz atiga $650 ga hozirgi kunda qilib beryapmiz. Xo'p, tosterimiz bilan doner apparatimiz ikkitalik Turkiyaniki bo'ladi, qolganlar Xitoy Zavodskoy kuchli firmaniki bo'ladi. Biz bo'lmasa ularni bitta tanishtirib o'tsak, birinchi o'sha $650 naborli kiruvchi 6 litrli frityurnicamiz. Ko'rib turibsizlar, 229 ta bemalol ishlaveradi. Xo'p, undan keyingisi izgaramiz 73 santimetrlik 220 ga ishlaydigan Xitoy Zavodskoy va shu moshni izgara Astar brendiniki. Bunisi. Xo'p, undan keyingisi ikkitalik doner apparatimiz Turkiyan Silver brendiga tegishli original mahsulot va 16 talik Turkiyan Silver brendiga tegishli original tosterimiz. Xo'p, undan keyin bitta tifalimiz bonusga ketadi. Xuddi shu 5 ta mahsulot hozirgi kunda skidka narxda atiga $650. Shu ekranning nomerlari aloqa qilsangiz sunnatiga $5-10 beradigan joy bor. Xo'p, bo'lmasa video obzorimizni oddiylarni tanishtirib o'tishdan boshlaymiz. Xo'p, bu video obzorimizda frityurnisalarimiz, tosterlarimiz, doner apparat, izgaralarimiz, undan tashqari fast food sohasiga ketuvchi marmitlarimiz va tepada ko'rib turgan samovarlarning hammasini narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi o'rinda tanishtirib o'tadigan narsalarimiz shunday iboratki, bu frityurnisalarimiz. Frityurnisalarimiz hozirgi kunda bizda keng assortimentda bor. Birinchi o'rinda tanishtirib o'tadiganimiz hozirgi frityurnisamiz bo'ladi. Ya'ni 6 litrli bitta qozonli frityurnisamiz. Narxi $60, 220 da tokda ishlaydi, soatiga 2 kW rasxod qiladi. Endi shuni akasi hisoblangan, shunday 2 barobar kattasi. 2 barobar kattasi qanday ma'noda? Ikkita bachoyli 220 da ishlaydigan. Alohida mexanizm 6 litrdan ikkita 12 litr bo'ladi. Buni narxiga keladigan bo'lsa, $110 hozirgi kunda qilib beryapmiz. Undan keyingisi xuddi shuna pramoy bittaligi. Ya'ni 14 litr ketadi, 220 litr alohida mexanizmga ega. Hozirgi kunda narxi $120. Endi 8 litrli frityurnicamiz 220 ishlaydi, soatiga 2,5 kW rasxod qiladi. 8 litr sig'imga ega, narxi $90. Xo'p, undan keyingisi xuddi shuna akasi $135 bo'lgan 11 litrli frityurnicamiz. Xuddi shuni ikkitaligi ham bor. Xo'p, ikkitaligining narxini $250 qilib beramiz, bunisini bo'lsa $130 qilib beramiz. Undan keyingisi jumrali modelimiz. Pasportlar bilan chiqadi. Jumrali modelimiz ichki sig'imi 6,5-7 litr bo'ladi. Narxini atiga $130 dan qilib beryapmiz. 200 gradusgacha bemalol qiziydi. Endi shuni qimmatroq modeli bor, ya'ni bu jumrali modelimiz. 220 ishlaydi, soatiga 3 kW rasxod qiladi. Ichki sig'im 8-9 litr bo'ladi. Narxlari keladigan bo'lsa $160 ga $240 hozirgi kunda qilib beryapmiz. Xo'p, undan keyingisi xuddi shuni vertikalli variantda, gorizontalli variantda. Ichki sig'im 14 litr plus minus, narxi $120 hozirgi kunda qilib beryapmiz. Katta spiralga ega, mexanizm bittalik. Xo'p, undan keyingi frityurnisalarimiz ko'rsatib o'tamiz. Ularda ham gazli modellar, ya'ni bitta gazliga va ikkitaligi. Narxlari keladigan $90 ga $170 hozirgi kunda qilib beryapmiz. Bitta ko'rsating. Garajkalar ham, mana shu moshni garajga qo'yilgan, ichki sig'im 6 litrdan 8 litrgacha yog' bemalol. Narxlari $90 ga $170 hozirgi kunda chiqadi. Endi 20 litrli kartoshka frilada katta ob'yom va hozirgi kunda nagetlar uchun bemalol bo'laveradigan modelimiz. Bu setkalari, undan tashqari chips ishlab chiqargan akalarimiz bemalol olib turib ishlatsa bo'laveradi. Model hisoblanadi. Hozirgi kunda narxi $250 ga $295, 20 litrga 30 litrlar qilib beryapmiz. 220 da bo'ladi bemalol. Frityurnisalarimiz davomiyligi shundan iborat. Bundan tashqari yana yangi partiyalar bu video qo'yilguncha keladi. Bemalol ekranning nomerlariga aloqaga chiqib, ulardan zakaz qilishingiz mumkin. Endigi obzorimiz bu tosterlarimiz. Tosterlarimiz hozirgi kunda bizda 14 model, 16 model, xo'p, 32 model, 20 model gazli tokliklari bor. Xo'p, bularimiz mana misol mana qora ablisovkasi qoralar hammasi Xitoy bo'ladi. Ya'ni $140 ga 14 modelni qilib beryapmiz. $160 ga 16 modelda, $295 ga skidka narxda 32 modelni hozirgi qilib beryapmiz. Ya'ni buni 2 barobar kattasi ikkitalik.
bemalol buni olish desangiz bo'ladi. Bular hammasi Xitoy Astar brendiniki, Xitoy zavodskoy 3 oy garantiyalar bilan chiqadi. Undan keyin esa Silver brendga tegishli 16-20 modellarimiz 2 xil. Ya'ni gazli modeli, tokli modeli. Bular ablisovkasi nержавейка, full nержавейка, ishlashlari faqat gaz bo'ladi, zajgalkasi o'zi bilan polni tepani pasti gazdan legirovka qilsalar ham bo'laveradi. Bularda narxlari ikkosiga ham bir xil, $180 $200. Ikkosiga ham bir xil deganim gazli degan, tokli degan bir xil. Va tokli modellarimiz 16 model, 20 model bularga ham bir xil. Ya'ni $180 $200 hozirgi kunda qilib beryapmiz. Tosterlarimizdan davomiyligi shundan iborat edi. Endi donor apparatlarimiz. Donor apparatlarimizni sodda va qisqa qilib tanishtirib o'tib ketamiz. Xitoy kichkintoyimiz 2-3 kilo bemalol sig'oradi. Gaz tok, ya'ni tok motorni aylantirib turishga bo'lsa, gazi glavniy o'sha panjaralarni yoqib o'chirgani bo'ladi. Narxi $180 hozirgi kunda qilib beryapmiz. Endi buniki otta aka modeli, ya'ni Silver brendga tegishli Turkiya modellarimiz. Hozirgi kunda narxi $250. Hop, ikkitaligi 3 taligi bor, narxi $270, 4 taligi bor, $300 hozirgi kunda qilib beryapmiz. Xitoy elektronik modellarimiz bo'lsa, hozirgi kunda narxi $350, 380 ishlaydigani qilib beryapmiz. Endi donor apparatlarimiz ham davomiyligi shundan iborat edi. Endi izgaralarimiz ham navbat keldi. Izgaralarimiz hozir vashi katta ob'yomda bor izgara va bizda lava griller, ya'ni lava grillerni ham tanishtirib o'tib ketamiz bu video davomida. Gazli toklilari bor. Xo'p, biz bo'lmasa obzorni boshladik. Bu birinchi o'rinda eng arzonchi modelimiz va eng kuchli sifatga ega modelimiz hisoblanadi. Narxini $180 aytyapmiz. Bundan ham ozgina o'tib beramiz. Xo'p, kelishtirib vashi chiroyli narxda qilib beramiz. Buni juda boshqacharoq modeli ham bor. Ya'ni bu splashni tekis bo'lsa, boshdan oxirigacha. Endi g'adir-budirligi ham bor. Narxini $200 qilib beryapsiz hozirgi kunda. Bir tomoni g'adir-budir, bir tomoni tekis. Endi bular qimmat modeli hisoblangan. Bu 822 ni qimmat modeli, ya'ni bu modelimiz hozirgi kundagi narxini buni $390 qilib beryapmiz. Bular hammasi 224 ishlaydi. Soatiga bular 2 kW rasxod qilsa, bu o'rtadagi 3,5 kW rasxod qiladi. Endi bu xuddi kichkintoylarimizni gazli varianti $145 hozirgi kunda qilib beryapmiz. Bemalol gazni olib ishlatsalar ham bo'laveradi. Splashli tekis 55 cm. Endi xuddi shu gazlida dva odamlik, ya'ni bir tomoni friturnica, bir tomoni izgara bo'ladi. Friturnicamiz ham, izgaramiz ham gaz ishlaydi, ya'ni bugungi kunda narxi $190, ikkita narsa olsalar ham bo'ladi, ya'ni dva va adno. Endi lava grillarimizni bitta tanishtirib o'tib ketaylik. Shu orada lava grillarimizni ikki xili bor, elektronik, tokli varianti bor. Buni masalan steak pishirsalar ham vashi boshli chiqadi. O'sha zavodskoy toshlari, ikki pat qilib ketadigan toshlari bonus qilib qo'shib beriladi. Narxlari $450 ga gazlisini qilib bersa, $350 ga elektronik modellarni qilib beramiz. Endi Turkiyada izgaralarga keladigan bo'lsa, hozirgi kunda 4-5 xili bor. Ya'ni 50 cm turkiy izgaramiz hozirgi kundagi narxi $185. 73 cm Turkiyada Silver brendga tegishli izgaramiz narxi $199. Karakazandagi ham $199 qilib beramiz. Elektronik gazlar hammasi bor bulardan. Xo'p, bizda fast food sohasiga tegishli eng g'alati mahsulotlarimiz shulardan iborat edi. Endi samovar, undan tashqari vafensalarni shu orada shuni tanishtirib o'tib ketamiz. Samovarlarimiz hozirgi kunda 20 litrdan 80 litrgacha bor. Aston brendiniki bularda narxlari shu ekrandan chiqarib qo'yamiz. Keyin undan tashqari bu to'g'ri bo'lsa Aristo formadagi samovarlarimiz narxi bular 40 litrdan 180 litrgacha bularning narxlarini ekrandan shunday chiqarib qo'yamiz. Tayyor variantda. Hop, bundan tashqari ko'rib turganingizdek fast food sohasiga kerak bo'ladigan vafensalarimiz hozirgi kunda bizda bor. Narxlari $90 dan boshlab turib $185 gacha bemalol olib ishlatsalar bo'laveradigan turlari. Ya'ni Gankovskiy bor, Venskiy bor. Bundan tashqari marojnani noni, abishli vafenlarimiz bor, tuxumlar bor. Bundan tashqari arejnitsalar bor. Hamma vafensalarimiz hozirgi kunda bor. Bemalol bularni ham zakaz qilishlaring mumkin, alohida o'zini ham zakaz qilishlaring mumkin. Hop, bundan tashqari fast food sohasiga kerak bo'ladigan mahsulotlarimiz, ya'ni oxiri shular tugatib bersa ham bo'laveradi, ya'ni marmitlarimiz. Marmitlarimiz ko'rib turibsizlar, 3 taligi bor. Bu abishli ovqat marmitlarimiz. 3 taligi bor, 4 taligi, 5 talik, 6 talik. Ya'ni 2 talik, 3 talik larimiz abishli bo'ladi. Ya'ni $180 ga 3 taligini qilib bersa, $240 ga 4 taligini qilib beryapmiz. Buni 6 taligi ham bor, 6 taligi narxi bir xil $240 chiqadi. Endi 5 taligimiz bor, 5 taligimiz aynali bo'ladi, narxini $350 qilib beramiz. Bu 7 talik aynali bo'lsa, narxini $380 hozirgi kunda qilib beramiz. Xo'p, endi salatli barimiz 1 metrli 4 ta bacholi salatli barimiz frioli bo'ladi, narxini $455 hozirgi kunda qilib beramiz. Undan tashqari fast food sohasiga kerak bo'ladigan gazlarimiz, elektronik gazli bular ham bor. O'zimizda ishlab chiqarilgan kuchli brendga tegishli gazlarimiz.
Undan tashqari marmitlarimiz hozirgi kunda bizda 2 xil bor. Kichkina, ya'ni mashincha keladiganlar bor. 50 santimetrli va 1 metrliklari bor. Narxlari $150 ga $250 hozirgi kunda qilib beryapmiz. Ekranida nomerlar bemalol aloqaga chiqib zakaz qilishlaringiz mumkin. Undan tashqari pitsa biznes boshlamoqchi bo'lgan akalarimiz bilan alohida bitta video qilib chiqaramiz. Pitsa pechlarimiz ham bor. Bemalol o'sha mazmunli Farg'ona shahar o'sha ekranida nomerga aloqaga chiqib O'zbekiston har qanaqa hududiga dostavka qildirishlaringiz mumkin. Videoga like, kanalga podpiska bo'lishni unutmang.